Allah da olan Hamza olan bugün bir hatta mavzu hususu da Allah Teala Kadir bir zahane min yasaratı. Bu ne mavzu? Kanaka kandı. Kaç halatlarda özünü görsatar. Bu şimdi nasıl ki bana insan bil. Bil masalaları bil salıştı. Bil de organizmdeki rolü. Asab çigallarını şikastı. Hususu da iki ağzını toktak ötketeriz. Bu kanaka kandı. Bu kendi insanlarda gösterdi uzun. Onu asarat kanaka buladı. Diye bu narsa insanda kancali derecede kıynaptır. Yani şimdi halat ki baş miyye. Allah Teala adamda mükemmel kılıp yarattı. Baş miyye. Başkaru masalaları cüde köp tarmaklarla bulunadı. Biz ulardı Allah Teala kadar kıyası bitti bitti yayı veriyoruz. Yani de başkaru da her bir halatının paraleli var. Yani paraleli ne maddeler diyor musa? Paralel, masajga verirken her bittasını ketiyatken kanalları var. Sıntıralı mı? Asab sistemimiz. Bütün sisteme başkaru. Başkarudan taşkarı yani ketilini yaptı. Bunu paddeşkesine ayak sistemimizde hemen asab sistemimizin başkaruğunu verdiği nasıl yapılır? Kisere kopyası değil mi? Başkaruğumuzu masaj kısımları, bağlanış kısımları, ayak sistemlerimizde, kol sistemlerimizde. Bundan taşkarı, bana tarpeda dediğimizde, tarpeda, moşlan tarpedası ne vazife bacarada dediğim bu şey. Tarpeda mesela akımlatı işlemi kaldı, dinam işlemi kaldı, ha? Kompüter işlemi kaldı, hamas uzun sivetini yok görsatardı. Ya mesela birer bir fara, dalni bilijniyle bir ortası işlemi qosayam haligi joydan tarpetadan bilib olaveraman. Bu nima deydigan bo'lsa, o'shani mashinani odam tomonidan yasalgan narsani ichida bo'layotgan holatini hissiy olib berishdi. Endi bu bizning tarpetamiz insondikini Alloh taolo mukammal qilib yaratdi bu sistemamizda. Tushundiradimi? Mashi sistemamizda chiroyli holatlar. Undan tashqari hissiy holatlar massaj darajasiga bajaradiganlarini yana ketyapti ayağımız, qo'llarimizda. Endi shunday holatki asab chigallar asab sistemamiz kelib turib, tarqalib turib, qanday bu tomonimizdagi holatimiz shunday kserokopiyasi ayağımızga qarab ketyapti. Endi bu beldan chiqish joyi bor. Tushundiradimi? Beldan chiqish joyi. Endi beldan chiqib turib tarqaladi. Yani bana bir de telefon deyilik, kabel, 25 tane kabel buladıyan olsa, kabelde kayırı da bir cihazda izleniş, izleniş, izleniş buladıyan olsa, bir de adam da üyedeki telefon işlemiyordu. Kabelde, klasları, hadise şimdi kabelde zaha buluyor. Ta haligini topu, haligini topu, bar tarafı yanındaki işliyor. İnsanda milyadan paralelige ketiyatken kabelleri, asab chigallari yani belde tugab turib tarqalish kısmı bel kosasi tushuntiradimi kos deymiz kos suyagi mana de mana suyagimiz bo'ladigan bo'lsa bel kelib haligiga minadi tushuntiradimi minadi shu ma'lum darajada siljib qolishligi evaziga bu hali meditsinada noma'lum narsada biz buni tanlash usuliyatlarini anchadan beri qo'llab kelamiz odamlar bundan foydalanadi. Endi haligi joyda siljishlikni evaziga ma'lum bir inson, mana aytamiz 80% sahr beldan beradi deymiz. Xo'sh, beldan qanday beradi degan bo'lsak, oshqozon osti bezi ta'minotini shuni ezib qo'ydimi? Beldan siljishlik bilan. Haligi insonda mikroorganizm, ya'ni bizning oshqozon sistema, hazm sistemamizga ya tayyorlab beriladigan mikroorganizmlar, oshqozon osti bezi tomonidan tayyorlanadigan mikroorganizmlar, ya'ni ular shirinlik, ya'ni quvvatli hujayralarga olib boradi-da u narsalar har birta. Endi o'shilarda zamkat holatini berib turib, suyaga tegib qolyapti-da, suyak asab sistemasiga tegib qolyapti, suyak suyagi o'ziga ham tegish holati bo'lyapti. Insonda saxr kasalligi kelib chiqyapti. Buna nima dedi? Meditsina ko'proq qo'rquvdan bo'lyapti dedi. Bu ash qo'rquvdanmi? Yo'q.
bil arkamiye şikastlar arkamiye to dumgaza geçe bu genliği üçün bu uzun turba rolünü onunla geldiği üçün yette mesela turba nesige bir odamda kamap koyup ki uğradıya olsa akıldan ozup çıkar. Yok kula ağzından katta uğradıya olsa kan gelip duru alamın o çoğalatlar kuzatılır falan. Ne mege dediğim olsa o turba da turba. Bizim sistemimizde şu bu genliği üçün insanda korkuş halatlarının nihayeti ziyade bular. Kontrol deme. Korkuş vahimi şundan. Ne madişadi? Sahir korkudan kelib chiqdi deydi. Yok, aslında o korkudan emas edi. Qisib qo'ydi. Qisib qo'ydi. Nimani qisdi deydigan bo'lsa, 80% qisgan qismi oshqozon osti bezi ta'minotini qisib qo'ydi. Kontrol deme. Ya'ni belda miyadan ketayotgan kserokopiyasi, ya'ni kopiyasi massaj qismi oyoq tomonga o'tib ketishiga qisib qo'ydi. Ashetda o'zidan oyoqqa borib massaj holatdan qaytishdi o'rniga to'g'ridan to'g'ri ketyapti. Nima bo'lyapti desa, kuyib qopdi deb qo'yamiz lampochka. Nimaning evaziga kuyibdi desa, to'k kuchayib ketdi-da lampochkalar kuydi deydi. Xuddi o'shinga o'xshagandi. U yerdagi hujayralarni o'ldirib turadi, hujayralar. Keyin nima? Insulin, baloyin, batterinlarga, cho'chqani sulayga nimani evazi desa, o'zida belda qisilish qolyapti, bu suyak siljishlik. Qisib qo'yishni evaziga insonda sahir kelib chiqyapti. Bundan tashqari, ichki sistemamizdagi palitlar paydo bo'lyapti. To yuragimizgacha berish. Men dumg'aza shikastlari degan temalarim bor. Bundan ancha yillar oldin berganman, o'shinga bir kirib ko'rsanglar, yurakka berishdik. O'pka sistemalar, nafas qisishlar, og'iz, ichki sistemalar, jigarlarga o'tga berishlik, butun sistemaga berishlikdi, hammasini berib o'tgan. Shu beldagi siljib turib qayerda qisib qo'yadigan bo'lsa, xuddi ana shu yerda buzilish holatlari kuzatiladi. Tushundirdimmi? Endi beldan beradi deganmiz. Nima odam qorin solib semirib ketishlik. Tushundirdimmi? Qorin solib. Semirib ketishlik bel shikastdan bo'ladi. Endi undan tashqari inson oyoq qo'ldan qolishlik holatlari. Oyoq ishlamay, bo'yin sinmay qolishligi. Undan tashqari varikozlar, varikoz deymiz-a, bilasizlar, tomirlar ishib ketishlik. Asab sistemasi tomirdagi holati bo'yin sinmayapti odamga. Gemoroylar, gemoroy ham bel shikastdan kelib chiqadi, bilib qo'yinglar. Asosan bel shikastdan. Yorilishlari masalan kimdir danagi bilan gilos yeydigan odamlar bo'ladi, bilasizlar-a. Siqib chiqarayotganda danak yirtib qo'yishligi, yorilish qonab-qonab turib, nima bo'ladi uni tikib qo'ysa, yo asal bilan davolatish usullari bilan harakat qilsa yaxshi bo'lib ketadi, xudo xolasa. Lekin manovi gemoroy qismidagi buzilishlardiki bo'ladi, beldan gemoroy boshqaruv 6 ta katta tomir o'tib ketyapti-da butun sistemani holatlar. O'sha asab sistemalari boshqa bo'laklarda chiroyli holatlarda ushlab qisib qolyapti. Buni evaziga ana shu holatlar bo'ldi. O'sha holatlar kuzatilmayapti. Tushundirdimmi? Shu kuzatilmayapti asab sistemasida qisib qolish evaziga. Gemoroy, undan tashqari prostatit, bilasizlar. Prostatit, undan tashqari tuxumdagi varikozlar, inson organizmidagi boshqa buzilish, jinsiy kasalliklardagi buzilishlar, jins tomonidagi buzilishlar, tuxumdonni ishlamay qolishligi ayollarda-da. Bularda asosiy qismi belda shunday siljib turib, mana bunday ketayotgan bo'lsa, shunday siljidi, qaysi qismini ushlagan bo'lsa, qaysi qismini bosgan bo'lsa, xuddi ash qismida buzilish holatlari qayd qilinadi. Tushuntirdimmi? Buzilish holatlari ana shu yer o'zini sistemasini o'sha bajaralmay qoladi, eplanmay qoladi. Tushuntirdimmi? O'shuning uchun 100 dan oshiq joyga beradi, 1000 ga yaqin shikastlari bor. Belda joydan shunday siljib ketishligi. Kunda esa katta suhbat va vapros bo'lib turib, hali buni tashxisini, davolat uslubiyatini qilib bo'lgan. Haliga bir odamda mana xabarlaringiz bor-ku, sherga keldi. Nima ekan? Har 3 oyda davolanadi. Shaharda ko'rdik, 3 kun asal qo'yib turing dedik. Sanatoriya 3 million sarf qilaman dedi. Endi qiladigan ishini qarangki, sanatoriyasida qo'lini orqaga qilib lomt qilib qo'yar ekan, ketmas opti qilib qo'yar ekan, manday qilib yurar ekan, bor edinglar, a? Mana shunday qilib yurar ekan. Bo'ldi, sohatlar ekan bechara, o'zi kasal. Kamiga bunaqangi deb tiqib olib turib yuraveradi. Bu yerda
ketgan bo'lsa bir 3 minut vaqtimiz. 3 minutda haligi otaxon yugurib egilib, bukilib boshlagan, yugurib. Oradan bir oy, bir yarim o'tganda arzandlari keldi. Deydi, dadamlarim qoldi, agar o'tdan chiqmayapti deydi. Ketmonda olib otaxon agar o'tdan chiqmayapti. Nimasi yillar davomida azob berib, har 3 oyda doktor yuradigan narsaga 3 minut vaqtimiz keldi. Keldi, sop qo'yishdi. Bu solish travmatologlar, ortopedlar bu narsadan mutlaq bexabar. Tushuntiradimi? Undan tashqari sahr bo'yicha Allohda fakultetlar ochilib ketgan. Ichki kasalliklardan palet boshqa bo'lib qolsa 100%ga 100% tutiladi. Tushuntiradimi? Belda tushlik bilan hozir aytganimizdek varikoz kasalliklari. Varikoz kasalliklari. Bulardan undan tashqari uncha-muncha mana buyrakdagi haligi nima bu kista bo'lib qolish bor-ku. Buyrakda qachon kista bo'ladi siz? Beldan berib turibdi, o'zi buyrak bilan yurak kasal bo'lmaydigan materialdan-da. Unga buyrak qarayanki mana bitta piyolaga CD turadigan bo'lsa, CD turdi. Pichadanki sirini ko'chirib tashlaydi. Shu buyrakka hech qanday dori hech narsa ta'sirini ko'rsata olmaydi. Vojib sunnatdan foydalanilmasa ekanmi? Iloji yo'qda bu narsani buyrakni davolash. Davolayman ukol dori dozasini kuchaytirsa buyrak kista boshlaydi. Kistani oldi, shu bilan rakkaylanib hamma yo'lga ketadi, o'lim holatlari qayd qilindi. Hatto undan analiz ham qilib bo'lmaydi-da. Bu narsa buyrak kasalliklaridan 100%ga 100% tutiladi. Buyrak ko'chirdi, buyrak oldi, buyrak berdi degan narsalar bo'lmaydi. O'zi tanani sotishlik harom hisoblanadi. Tushuntiradimi? O'zi vojib sunnatdan foydalangan odam hech joyini sotmaydi. Tushuntiradimi? Hech joyi sotilmaydi, sotishlik harom hisoblanadi. Tana purishlik, organizmdagi zapchas purishlik harom hisoblanadi shariat. O'zi shariatda bu salomatlik masalasini biznes qilib olishlik ham harom hisoblanadi. Mumkin emas-da. Bu ilm, tushuntirildimi? Ilm bo'lganligi uchun ilm ikkitadir deyapti. Solixon domlamcha chiroyli gapirgan-ku. Bittasi payg'ambar alayhisolamlarga berilgan din ilmi, ikkinchisi tibbiy ilm. Qolgani kasb hunarga doir. Buni kasb qilib bo'lmaydi. Tushuntiradimi? Bunga kasb qilib yo narx qo'yib shunday holatda qilishlik halol hisoblanmaydi. Bola chaqa bo'lyapti, ertaga qiyomat javob beradi. Nimaga bunaqa ekan deyiladigan bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Xayriya son qilib kasallarni davolaylar, zakotlaringizni berib mollaringizni tozalaylar." Alloh taolo qancha oyatlar keladi ihson to'g'risida. Ihson mukofoti ihson bilan. Bu ihson bilan Alloh taolo siz bilan bizga berib turgan dardlarni ko'tarishlik ham juda katta Alloh taoloning ihsoni hisoblanadi. Biz ihsonni masalan 50 ming dollar sarf qilgan deb qo'yadi. 50 ming dollar sarf qilib nima qilgan? Tinkaga ishlov. Tinkaga ham nima qilgan deydigan bo'lsa, bu yerdagi nimasini almashtirgan. Nima deymiz haligi? Ilik almashtirish deydi-da. Shunisini almashtirgan. Bilib qo'ysin. O'z qacha qanday almashtirish huquqida berib o'tganman. Bu narsa 4 oydan keyin qanday bo'lsa 50 ming dollar ketyapti, yana qanday bo'lsa o'shunga holat kelyapti. Nima qilsa ekan? Bilib qo'ysin, ha, shuncha sarfi desa, vojib sunnatga murojaat qil, unga murojaat qildimi? Ihson bo'lsin deyapti. Ihson hayotda bo'lmaydi. Tushuntiradimi? Undan ko'ra dunyoning qayerida 25 ming so'mni hozir biz sharoitimizda eng nimasi bir kunlik ro'zador qon to'yg'izadigan qo'shnisiga 25 ming so'm berib, o'g'limni duo qiling, qizimni duo qiling, Alloh yo'lida ihson desin, duo qilsa ham qilmasa ham mana najot topishini ko'rasiz. Chunki xayri ihson turganda haq olishlik turishi joizmi? Shuning uchun prezidentimizga berganda ham aytganmizki, budjet degan, baytul mol degan narsa bor. Bu xususida mutaxassislarni chiroyli holatlarda tayyorlab beriladi. Inshaalloh. Ularga budjetdan to'lanadi. Ularga haq insonlar tomonidan berildi. Chunki shar'an man qilingan narsa-da bu. Tushuntiradimi? O'shuning uchun vojib sunnatlarga o'tishlik 100%ga 100% kafolati bilan davolanishdir. Endi shunday holatki, mana beldagi shikastlarimiz deyapti. Belda o'zida nima deydi? Ha, grijeka, anov ekan mana. 3-5 yetti ko'taradi inson organizmida umurtqa pastdan hisobini olgan. Endi masalan mana muskul deymiz-a, harakat qilamiz, nima qilamiz, muskullar, yelka holatlar chiqishlari hammasi bo'ladi. Bu nima desa, harakatni baraka. 3 5 7 meni
yelkemde şuna kanarsa bu masın diyen adam ne makaladıysa bir umur, bir umur. Gık etmezsen bana şimdi yatsa kim pahanaları bir kılınla kendilerini ne madem? Hoşumça derecede işli bu mi? Bu muskül hesablanadı o keserliği mi? Kıldırdım ha? Hoşumça yani o kaçan keserliği bu kalışı mümkün dediğim bu ise bildozda bu kala diyor. Bir çıkıştan taşkarı bu kala yanlarsa soğuk uçuyor. İnsan suya kızıp durup da suya kızıp durup da. Maşinada oturdu bitti kendisinin yerde yok. Bala antike koydu. Yuvulatı buraya. 10 minut yapamazsan bir daha bulan. Şimdi razı mı? Ana, ana şimdi dayan. Ne makul iş gereği? Akı yüngür bakı yüngür atmak yok. Yok. 3 gün kifaya kalan. Şimdi bilen ki şu uşak bağlı 3 gün. Asal koyuladı. Oğulun sisteme aldı tamamlar. Kuvuları bile. Kimdike sakılı koyulup durup. Kasetke koyup. Stres bilen böyle yapılır. Oşa zafatıdan başlanadı yonsu 3 gün kifaya kalan. Kıldıralı mı? 3 gün içinde huda halası o şuna sadan şimdi minge yakın asarat taşlaştığı bir sezicilikten bulan. Bir sezicilikini salışlık üslubiyatını bana güzel anseden beri kullab gelinirdi bizde. Bizdeki kere bizi kulümüz değil mi diyeyim? Değil mi? Adam da özü gör yatağımız. Değil mi? Yasa bu kasıp mesle bu. Kıldıralı mı? İnsanlar organsın, hayatıya tatbik. Qorin solib semirilishidan, qorin solishlikdan, saxri kasalligi, ko'z qirallashligi, yuraydagi qisqasi mingga yaqin asoratdan 100%ga 100% kafolat bilan qutiladi. Tushuntiradimi? Shuning uchun bel solishlik, belni solish holatlari, uslubiyatlari Alloh taolo qodir qilganicha hozir ko'rsatib qo'yamiz. Ay bobo, chiringizni bitta qo'yib kelmayman. Shunday. Bir qator holatini ko'rsatamiz-ku, qolganini, qolgan holatlarimizdan berib qo'yamiz. Bunday holat bo'ladigan bo'lsa, mana inson mana, ha? Bola o'tiribdi, o'tirib. O'tirgandan keyin oyog'ini uzatib oladi, ikkita oyog'i oldiga qiladi, ha? Ikkita oyog'i oldida bo'ladi. Qorin qismini qo'lda bunday qilgan holatda mana, qo'lda bunday qilgan holatda mana. Ko'ryapsizlarmi? Qorinni bu qismi bunday qilgan holatda bu qismidan shunday ushlanadi. Tushuntiradimi? Qorin. Ha, qorin qismidan shunday ushlanadi. Endi orqa tomonga o'tiring. Mana ukol qiladigan ikkita joylari bor-ku. O'tirganda suyak, tos suyagidagi mashetga keladi. Tushuntiradimi? Yetki orqa tomondan yana ikkita qo'l mashetga shunday ushlaydi. Tushuntiradimi? Erkak bo'lsa erkak kishilar, ayol bo'lsa hammasini ayollar. Shuni ushladimi? Endi qarang. Ikkitasi, ikkitasi. Bittasi mano tomonida, bittasi mano tomonida. Oyoq uzalgan holatda bittasi bu yerdan shuna turibdi, bittasi qorin tomondan yon bo'lib engashib shunday ushlab turibdimi? Ikkitasi bu tomondan oldiga qarab suradi. 3 deganda. Bitta holatda qilish kerakda. 3 deganda bu ham suradi, bu ham suradi, bu ikkovi ham suradi. Bu beli solayotgan odam ko'zi ya'ni qosh ko'zini oyog'ini uchiga qarab harakatda bo'ladi. Tushuntiradimi? Bitta harakatda bo'ladi. Mana narsa o'sha ovozi ham daj kerak bo'lsa eshitiladi. 40 yetib joyga tushib oladi. Tushuntiradimi? Kosadan siljigan holat. 40 yetib joyga tushligi bir umrga yetadi. Bir marta solinishlik o'zi bir umrga yetadi. Endi mana shunday bir dediga boshida qo'qishi mumkin, belini qatirib olishi mumkin. Bo'sh holatda qo'yib beradi. 1 2 3 4 5 1 7 marta bir 11 marta geçadi. Bu 2 marta 3 marta da ham 40 setib joyga tushganini boshqalar ham eshitib qoladi. Tushuntiraldimi siz degan? Keyin buni solishdan oldin mana banetda pay sistema, pay sistemi ulanish qismlari bu yerda massaj deyilmaydi mana buni qarang. Soch strelkasiga qarshi. Hamma narsa soch strelkasiga qarshi ishlaydi. Tushuntiradimi? Hatto inson organizmi asab sistemasini nima ishlaydi? Mana bir kun oldin aytib qo'ysa, ertaga belingiz solamiz desa, bosh miya 70%gacha sozlanadi. 60-70% o'zi sozlab bo'ladi. Tushuntiradimi? Ertasiga 30% qoladi. Endi mana boshlashdan oldin mana uni qarang. Ko'rdingizmi? Nomiga. Shunday yurib kelyaptimi mana? Umurtqani ustidan shunday ketdi. Umurtqani ustidan ketib turibman. Dumg'azagacha keldimmi? Ve 2, 3 metre.
dengizdan deyek qata tortilinadi. Tortib turib, keyin iyog'i bu yog'i mana tortildimi? Tortilgandan keyin o'tirib hozirgi holat solinadi. Solinib bo'lgandan keyin hozirgi aytganimiz. Keyin yana tizzalab o'tirilinadi, yana shunday bir qator tushib turib, bir qator tushib qo'yib turib, keyin o'rnidan turadi. Bir qator bor yana bir 50 metrga yuradi, keyin bir yana bir 100 metrga yugurib borib keladi. Tushundingizmi? 50 metr, 100 metr. Borib yurib, yugurib borib keladi. Xudo xohlasa inshaalloh mana o narsa joyiga shunday kiyib oladi. Joyiga kiyilgan narsa nima bo'ladi deyladigan bo'lsa mana joyiga kiyildi. Joyiga kiyilgan narsa qaytib chiqdi. 3 kungacha o'ng tomonga, chap tomonga ham boshlamaydi. Yotishda-da osmonga, yerga qarab yotadi. 3 kungacha asal qo'yib bog'lab turgani ma'qul. Tushundingizmi? Endi 16 kungacha o'zini nima qilib turadi? 2 oyda o'sha rezultatni tushunib oldi. Tushundingizmi? Temirgan bo'lsa qoralar ketishligi uchun yengil bo'lib hatto o'zi insonni hamma yo'g'ini Alloh taolob prijina hisobida yaratdi. Bel bor-u, ko'zdagiga prijina holatini kechadi. Beldiki shunday holatga emas, shunday turgan joyida xohlagan joyiga aylantirsa ketaveradigan darajada bo'ldimi? Demak, sizni beli chiqmadi. Turgan joyida turibdi. Bu qissa bu yoqqa ketyapti, bu yoqqa tepaga oldiga, hamma tomon. Hali sportsmen deymiz, boksyor deymiz-ku. Boksyorda belidaqa turishlik kerak, odam deb, sog'lom odam. Qaysi tomonga bormayaptimi? Demak, o'sha yerda siljishlik. Shundan bilib olsa bo'ladi, siljigan. Tushuntiradimi? Endi masalan siz shunda inson mana shunday tursa mana xohlagan tomon. Qaysi tomonga o'ynamayapti deysiz? Aytadi, oldi tomonga ketmayapti. Arqa tomonga ketmayapti. Ana shunda siljigan holati bo'ladi. Solib kosani o'zida bemalol hali sharovga o'xshatib o'ynatadi. Tushuntiradimi? Keyin shu bilan bel masalalari chiroyli o'zimizda. Mana shu bel solishlik deydi, mingda atrofidagi asoratdan 100%ga 100%. Endi belni o'zinikini yana belni siljiganning asoratini qaytdan bilishlik mumkinsa, tovon qismi bor-ku, tovon dori. Tavonni kerak bo'lsa suyagida o'smaga o'xshagan suyak o'sib qopti, tavonimda og'riyapti, sanchiyapti dedi-yu, o'shdaqa narsalar kuzatiladi, tezligini. Tushundingizmi? Endi mana chiqqandik qanday bo'ladi desa, mana yerda qo'nitda og'riq beradi. Bu oyoq matdan quyimishdan siljib qolsa. Endi mana unga bo'ladigan bo'lsa, buni ham mana tomoni bilan u narigi tomonda og'riq. Tushundingizmi? Bu yerda zahar chiqish holatlari nihoyatda yuqori bo'ladi. Yuqori bo'lib turib, pastga qarab ketadi. Endi bel solingandan keyin bel solingan asallar qo'yilyapti. Keyin bir qator zuli qo'yib oladigan bo'lsa, insonda organizm tindiriladi. Tushundingizmi? Endi bu belni umumiy holatda solishlik. Endi bir tomonlama solishligi ham bor. Bir tomonlama solishlikda qaldi. Mana uni. Bir tomonlama. Oyog'ida bo'tir, oyog'ida beryaptimi, qo'ymishdikmi? Bunda bunday holat bo'ladi. Ushlaydi. Ushlagan odam mana bitta tomonidan shu edi. Ikkinchisi mana tomonidan shu edi. Bunga parallel qilib. Bu tomon teskari. Endi bu kallasini mana oyog'ini bitta tomonga uzatadi. Mana bir tomondan bitta odam turadi xolos. Bir marta, ikki marta, uch marta deb sitib joyga. Tushundingizmi? Turganda yengillik holatlarini qiladi. Shu bilan qarangki vojib sunnatlarni Alloh taolo bergan deyman. Bir umrga yillar davomida davolanib yuradigan kasallikdan qutiladi. Tushundiradimi? Bu mash oddiy mana shu uslubiyat bilan qutiladigan narsaga millionlab nom topib tashlashgan kasalliklarida. Millionlab odam shuning orqasidan tirishilib qilib yotib ketdi, qiyomatda javob berishadi. Inson qachon vojib sunnatlarga o'tamiz, salomatlik bo'yicha muammo qolmaydi 100%. Tushundiradimi? Mashining o'zida hech qanaqangi bir og'ir holatdagi muammo yo'q. Tushundiradimi? Shuning uchun xudo xolasa bel masalalari inson organizmi juda katta rol o'ynaydi. Albatta biz buni chiroyli holatda sozlashdi, mana ko'rsatib qo'ydik. Butun dunyo shu holatni qo'llaydigan bo'lsa, hech kim terapevtga ham, yurakka ham, anonga ham, manga ham tushundiradimi? Endi miya sistemasidan berishlarimiz beradigan kasallik holatlarini bizni ma'lumotlar. Bel solish oddiy sodda narsa, u kasb qilinib olinmasin, chiroyli holatlarda foydalansin, xudo xolasi.
birodama savol bormi yo'q. Grizya ham shu bilan bir xilmi? Grizya bu kasallik emas. Meditsinani topa olmagan narsasi, allergiya. Grizya topgan gaplarida allergiya, grizya deydi, davleniya deydi, sahr deydi. Tushuntiradimi? Aytsam. Yo bo'lmasa sizki holatda bunday qadaladigan narsa u deydi. Qo'q ekansiz. Qo'q beryapti ekan sizga. Tushuntiradimi? Biz buni bu sistemani nima deb aytdingiz? Oddiy his, tarbiyadani simi borini turibdi, lampochkaga ulanyapti, betimiz shuni his qilyapti xolos. Bu hech qachon tarbiyadagi simi suyib qolib, buzilgan bo'lsa hech qachon akkumulyatorni ishdan chiqarib qo'ymaydi, yana to'g'rimi? To'g'rimi? O'shuning uchun bu grizya kasalligi ularda topalmagan. Hozirgi biz aytgan narsani, hozir chiqish siljish holatini tomografiyalar aytib bera olmaydi. Uzi balo battalar birortasi aytib beradi. Chunki men uni o'zim guvohiman. Rossiyada hatto nimada doktorlar bilan tortishib qoldim. Go'z sirilgan deyapti. Men suyak surilgan. Va alhamdulillah biz aytganimiz bo'lib turib haligi narsa normativ ushlab oldi. Yashinda ular taklif qilgan. Rossiyada qolgan. Chiroyli holatlarda nima qilib beramiz? Medicine center qidirib ketish. Endi bu nima degani deyiladigan bo'lsa, tomografiyalar aytib beradi. Tushuntiradimi? Buni alomatlarini bilishligimiz shu, ichki sistemalarga berayotgan holat. Beldigidan hatto inson ko'r bo'lib qolish holatigacha boradi, ma'lumotimizda beriladi. Nimaga? Oyoqda parallel, o tirnoqlarga ketyaptimi? Ko'zda. Ashiniki ezilib qoldimi? Mana u narsa beraveradi ko'zga. Tushuntiradimi? Ko'zda kuyib qolish, ko'rmay qolishgacha olib boradi. Shuning uchun bel masalasida hamma odam o'rgansin, buni kasb qilib olmasin, o'rgansin, o'rgansin odamlar. Shu narsani qilib yuraylikka hozirda vojib meditsina, tashayuqsha, jinkashlar bo'g'aman deb yotgan taqdirda ham hozir nimasi bo'ladi? 100% ga 100% chiqib ketamiz. Bel masalasini dunyoga qo'llab turishlikni o'zi bilan 100% ga tushuntiradimi? O'shuning uchun bu grizya deb turib odamlarni miyasini zaharlab qo'ygan bo'ladi. Allergiya degani ham men topolmadim degan. Xo'sh, qayeridadir kasallik bor. Ta'sir doiralari qanday bo'lyapti uni bilmayman. Masalan, bir umrga yemagan dukkakli narsalarni deydi allergiya. Bu nimagasi u dukkakli narsalarda nima bo'lsa unda quvvat bor. Sistemamizdagi zaharlarni holatlarni chiqarib olishning uchun juda katta rol o'ynaydi. Tushuntiradimi bu narsa? Juda katta rol o'ynaydi. O'shuning uchun siz bilan bizning immunitetimiz kurashib o'zidan taraf qilaman desa, ana shu narsalarni to'xtatib, bir umr ichimizga saqlab kelamiz. Shu narsa. Kim biror bir kasallikni shifosi yo'q desa, gunohkor bo'ladi. Qat'iy tursa kofir. Alloh taolo har bitta kasallikni shifosi bilan yaratdi. Endi shifosi qayerda? Ana xashang tushadimisa yo'q. Meditsinadan desa yo'q, ya meditsina nimasa yahudiylarning qurg'oli hisoblanadi. Bularni doktor bir maqs mana bizda davolanayotganlarimizda mana ko'rdingiz qaysi holatga keldi. Sog'lom holatga kelib bo'ldi ham. Endi bu holat nima deydigan bo'lsa, bu xohlagan ukolini, xohlagan dorisini yo issiqqa, yo sovuqqa kirishlikda insonlarga sovuqning ta'siri bilan qo'shilib ta'sir doirasini ko'rsatadiganda bitta qiz bolani yarim yalang'och qilib likillatib reklama qilib qo'ysa-da qo'pol bo'lsa ham hamma olib ichib yotibdi. Kuzga kirish kelganda nafas qisgan, balo bo'lgan, battar bo'lgan bo'lib, haligi insonlar og'ir holatga kelib qoldi. 1929-yil yahudiylar tomonidan asos solingan medisina. 15 asr, mana 14 asr boshqarib keldi vojib sunnatlar bilan insonlar davolandi. Tushuntiradimi? Medisina oldin bo'lgan, tabobat. Bu ahmoqlar ikkitasi chiqyapti televideniyada qarang. Ha, sen oldin meditsinami? Oldin tabobatmi? Bu yerda bir chiqib aytadigan odam yo'q to'pda. Alloh taolo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana yurdi. Qayrilo Hamidovancha chiroyli aytgan. O'zi Buxoriy sahihlarida Turkiyada keladiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yurib tabib aytdi. Yo Rasululloh. Mana 6 oydan beri yuribman, menga ish yo'q. Men tabibman. Do'da shunda Alloh taoloning kalomi meni sunnatim bor ekanmi? Senga o'xshaganlarga qiyomatgacha ishlaydi. Tushuntiradimi?
kasb qilmagan bo'lmasam bilasizlar jihod, qon, boshqa bo'la insonlar eng og'ir holatlar. Lekin tabiiyki shu bo'ladi. Nima? Allohning kalomi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnati bor edi. Ashunda aytayapti aylamiz. 33 ming sahobasi bor edi. Men sahobalarim kasal bo'lmaydi dedi. Haqiqatan kasal bo'lmas. Nima gelsa vojib sunnatlar dedi. Hozir vojib sunnatlar O'zbekiston davlatga shunday tatbiq qilinishligi bilan garantiyasi bilan 3 oy ichida 80% kasallik qolmasa shunday aqch qilib o'tkazish. Tushuntiradimi? Nima gelsa vojib sunnat. Masalan, Qur'on vojibni qo'lda boshladingmi? Xonadonda boshladingizmi? Bola yiqilsa farishta ko'taradi degani shu bilan. Respublika bo'yicha boshladingizmi? Hech qanaqa shikast yo'q. Ya'ni masalan ishsiz qolyapti. Avariya boshqa bo'lay. Halollik vojib sunnat o'tilinyapti. Bu narsa 3 oy ichida o'zining rezultatini qolgan 20% ham toshdaydi, g'ishtaydilarga vojib sunnatlardan chiroyli qoladi. Yo'l yo'riqlar, yo'llanmalar bilan chiroyli. Tushundiradimi? Bormi yana savollar? Bular u alloylar allergiya degani biz topalmadik degani deganimi? Yildan ham bo'lishligi. Eng asosiysi arqamiya. Bosh miyaga, o'ng chap miya, bitta ko'zini oxiyatim, bitta miyani boshqaruv odam. Endi bundagi holat, immunitet kurash olmayapti, kuchi yetmayapti. Unga qo'shimcha kuch kerak. Qo'shimcha kuchni qayerdan olasa, vojib sunnatdan oladi. Qur'on vojibdan foydalanish nima deganisa, Qur'onda shunday borki, dam sop qo'yishdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytarganlar. Suv tushdanda jin kirib kasal qiladi, jin chiqib shifo topsa odam kofir bo'ladi, dindan chiqib. Bu vojib sunnatdan foydalanish shunday narsaki, bosh miya hamma quvvati bir joyga yig'ib kasallikka tashlaydi. Tez fursatlarda yaxshi bo'lib ketadi. Eng og'iriga bir vaqt ketadi. Eng og'ir kasalga vojib sunnat bir oy vaqt ketadi. Miya chaypali pachaqi chiqib ketgan holatda bo'lsa bir oy vaqt ketadi. Tushundiradimi? Biz aytgan subyektlardan. Bu hammasi ashuncha mana biz berib o'tayotgan ma'lumotlarga bitta-bitta kirib boraveradigan bo'lsa bu insonlar bu kasb emas, bu xonadonda ham bemalol foydalansa bo'laradiganligini tushuning. Hozir aytib o'tib ketdik. Bu hozir joningizdagi sherigiz vojib sunnatlardan foydalanyapsizlarmi deydi. Juda yaxshi. Biz asal bilan yo'qotamiz. Asal bilan mana istimalarni tushiramiz. Asal bilan davlinyalar. Vojib sunnatlar bilan-da bu hammasi. Shunday narsaki, aslida bitta qon yo'g'oriyotgan nimas, nech kundan beri, 4 kundan beri bittada davolanyapti. Ana. Qaysi aka? Allohni bergan, oq dog'da qolmadi. Bu Alloh taoloning bergan. O'shini evaziga boshlamiz turibdi-da. Bo'lmasa, aytganimizdek, bir oy 40 kunga yetadi. Shuning medisina topalmagan narsalarini allergiya o'shaqangi narsalarga yo'yiladi. Sizlar hozir mana bergan narsalarimizdan foydalaniladigan bo'lsa, xudo xolasa, bitta inson 100% ga 100% sog'lom holatda hayot kechiradi. Tushundiradimi? Bormi yana savol? Aka, davleniya bo'lsa temalarimiz bor. Bir kirilara 26 xil davleniyani berganmanmi? Har bittasi beriz qayerdan qanchagacha ko'tarib berishligi. Hammasini. Kuragingiz qancha berishligi, bo'yningiz jiga qancha berishligi, oyog'ingiz, boshingiz hammasini berish ichki sistemalardan qancha davleniya berishiga, daje protsentiga tartib etish. Bormi yana savol? Yaxshi. Tushunarlida? Yaxshi. Assalomu alaykum. Bo'ldimi?
Emirgen.